Shu блинчик ni umuman sut solmasdan tayyorladim desam, ishonasizmi? Shunaqa teshik-teshikli sut solmasdan блинчик tayyorlash yo'lini aynan shu videoyimni oxirigacha ko'rsangiz, bilib olasiz. Bu videoyimdan keyin блинчик qilishga uyda sut yo'q degan bahonalaringiz umuman o'tmaydi. Xullas, xamir qiladigan idishimizga 500 mg, ya'ni yarim litr qaynoq suv solib, 1 choy qoshiq ichimlik sodasi, yarim choy qoshiq tuz, 2 osh qoshiq shakar, 50 mg yog' yaxshilab aralashtirib, 3 dona tuxumni birin-ketin chaqib solib, yaxshilab aralashtirib, 230 gramm 5 sort unimizni solib, венчик yoki mikser yordamida yaxshilab aralashtirib, shaqillab qaynab turgan 100 mg suvi solib, yana tez-tez aralashtirishda davom etamiz. Xuddi shunaqa quyuq suyuqlikdagi xamir hosil bo'ladi. Идеальный блинчик serteshik va yuqa bo'ladi. Buni ikkita katta siri bor. Birinchi katta siri albatta xamirida. Mana aytganimdek, gramm-grammlarigacha o'lchab solsanglar, albatta o'xshaydi. Ikkinchi katta siri: tovani yaxshilab qizdirib, olovni o'rta olovdan.